Qora burgut Qozog'istondagi eng dahshatli turma hisoblanadi. Bu yerni maniyaklar, odamxo'rlar va jangari kallakesarlar makon tutgan. Turma mahbuslari kecha-yu kunduz nazorat ostida. Toza havo sayriga har bir mahbusni butun boshli turma qo'riqchilari olib chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga qo'shni Qozog'iston davlatida joylashgan, ya'ni bir umrlik qamoqqa mahkum etilgan mahbuslar uchun qurilgan Qora burgut qamoqxonasi to'g'risida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda video sizga yoqsa, albatta like bosishni unutmang. Qora burgut qamoqxonasi. Qora burgut qamoqxonasiga tushgan mahbuslar hukm qilingan vaqtdan boshlab to ulgunlariga qadar jazoni o'tab borishadi. Qozog'istonning Kostanay viloyatida Jidikar tuman markazidan 30 km uzoqlikda yolg'iz tepalik bor. U yerda axloq tuzatish koloniyasi joylashgan bo'lib, qarorgohga yetib borish uchun buzilib ketgan va juda ham xavfli bo'lgan yo'llarni bosib o'tishga to'g'ri keladi. Shuningdek, ushbu hududga faqat rasmiy transport vositalari, ular ham bo'lsa davlat ruxsatnomasini olgandan keyingina bora olishlari mumkin. Bu mamlakatdagi eng qattiq jazoga loyiq mahbuslar, aynan Qora burgut qamoqxonasida o'z jazosini o'tab borishga majbur insonlardir. Mazkur hududda 128 kishi bir umrlik qamoqqa mahkum etilgan. Ularning barchasi shafqatsizlarcha odam o'ldirganlar va ko'plab begunohlarning umrlariga zolim bo'lganlardir. Keling, endi mazkur hudud bo'ylab sayohatni Qora burgut oshxonasidan boshlaymiz. Bu yerda har kuni mahbuslar uchun juda ham mazali taomlar tayyorlanadi. Ushbu qamoqxonadagi oshpazlar ham ozodlikdan mahrum etilgan, lekin butun umrga emas. Ular vaqtinchalik o'z xizmatlarini o'tab hududni tark etishadi. Shu tarzda qamoqxona oshpazlari har yilda yoki undan ko'proq muddat davomida almashib turishadi. Oshxonada tayyorlanadigan ovqatlarni ko'rib hayratlanib qolishingiz mumkin. Ularga kuniga 2-3 mahal issiq sho'rva, mevali sharbatlar, sok, baliq va boshqa har xil taomlar beriladi. Quyidagi taomlarni ko'rib oshxona dam oladigan maskanlarga qarashli deb o'ylashingiz mumkin. Mahbuslar oddiy xalq tomonidan davlatga to'lanadigan soliq xazinasidan ovqatlantiriladi. Bir kishiga beriladigan ichimlik va yeguliklarning narxi kuniga 5000 tengeni tashkil qiladi. Bu degani bir oyda har bir mahbusning oziqlanishi 150 ming tengeni tashkil qiladi. Mahbuslarni oziqlantirish bo'yicha bu qamoqxonada o'ziga xos an'ana mavjud. Ya'ni mahbuslarga ovqat qo'lda emas, balki maxsus belkurak yordamida uzatiladi. Xuddiki vahshiy hayvonlarga bildiriladigan munosabatdek. Bunga qamoqxona qo'riqchilari qat'iy rioya qilishadi. Nega deganda mahbuslar xohlagan payt qo'riqchilarga hujum qilishlari mumkin. Chunki ularda yo'qotadigan hech narsasi qolmagan. Qamoqxona muhiti ifloslangan joylardan tarqaluvchi badbo'y hidlardan tozalangan. Shuningdek, mahbuslar ham o'z xonalarida tozalikka qat'iy rioya qilishlari shart. Mahbuslar ertalab soat 5 ta o'rinlardan turib joylarni to'g'rilab qo'yishlari kerak. Bu esa qo'riqchilarni mahbuslarning qurollari yo'qligiga ishonch hosil qilishlariga yordam beradi. Hattoki ularga kun bo'yi ovqatlanish paytidan tashqari o'tirish ham taqiqlangan. Mahbuslar xonada soat kechki 11gacha faqat aylanib yurishdan boshqa hech narsa qilishmaydi. Chunki ular tunu kun video kamera kuzatuvida bo'lishadi. Har bir kameraning qarshisida 4tadan qotillar turishadi. Ularning psixologik xarakterlarini tekshirgan holda bir-birlariga to'g'ri keladigan qilib kameraga joylashadi. Kirish eshigidan kameralargacha ustma-ust 5ta temir panjaralar o'rnatilgan. Shuningdek, derazalarni ham albatta panjaralar bilan tusib qo'yilgan. Xonalardagi stol, stul, kravat, rakvina va boshqa barcha jihozlar pol ostiga qattiq qotirilgan. O'zining vahshiy jinoyatlari ortidan Qora burgut qamoqxonasiga tushib qolgan mahbuslardan biri bu Mixail Vershinin. U 98-yillarda o'rtoqlari bilan birgalikda fohisha ayollarni o'ldirib, ularning go'shtidan pilmen tayyorlab sotgan va o'zlari ham bu taomlardan iste'mol qilishgan. Bu qamoqxonada o'tirgan mahbuslarning barchasi qachonlardir o'zlariga yoqqan ishni qilib yurgan. Boshqalarning taqdiri esa ularni butkul qiziqtirmagan. O'zboshimchalik va qonunbuzarlikka qo'l urib yurgan odamlardir. Endi esa Qora burgut qamoqxonasida bu odamlar uchun shunchaki tik holatda turishni o'zi ham amalga oshmaydigan orzu bo'lib qolgan.
Mahbuslar hattoki qamoqxona eshiklari va xonalari qaysi tomonda yoki qay holatda joylashganligidan ham xabardor emas. Chunki mahbuslarni qamoqxonaga olib kirishda ularning ko'zlari butkul yopilgan holatda bo'ladi. Butun umrga qamalgan mahbuslar faqatgina ichki koridorda 2 soatgacha toza havodan nafas olishga haqli. Shunda ham mahbuslar albatta qo'riqchilarning kuzatuvi ostida turishadi. Ularga 10 kunda bir marta yangi gazeta va kitoblar beriladi. Videokamera kuzatuvidagi xonalarda radio va televizor o'rnatilgan bo'lib, unda faqatgina Qozog'istonning xabar telekanali uzatib boriladi. Mahbuslarga o'z yaqinlari bilan muloqot qilish uchun 1 yil davomida bir marta, 2 soat davomida ruxsat beriladi. U ham bo'lsa izolyatsiyalangan xonada masofadan turib qo'riqchilar kuzatuvida bo'lishadi. Mahbuslar mamlakat konstitutsiyasida qandaydir o'zgarishlar sodir bo'lib, ozodlikka chiqishga umid qilib yashaydi. Chunki ushbu mahbuslardan jabr ko'rgan insonlarning roziligi bilan ular ozodlikka chiqib qolishlari mumkin. Lekin mahbuslar qanchalik afsuslanmasin, ular sababli ota-onasini va boshqa yaqinlarini yo'qotgan insonlar mahbuslarni osonlikcha kechirishmaydi. Psixologlar bilan suhbatlashganda, mahbuslar doim uydoshlari bilan devorga qarab turishdan va qamoqxonada har kuni bir xil jarayon takrorlanishidan qattiq charchab qolganliklarini so'zlab berishadi. Chunki u yerda har kuni bir xil vaqtda podyom, zavtrak, obed, progulka va kechki taom o'z vaqtida bo'ladi. Ularning hayoti xuddiki bir video tasvirini har kuni qaytadan kuzatishdek takrorlanib boraveradi. Qora Burgut qamoqxonasining mahbusi bo'lganlar o'zlariga xos bo'lgan jazoni olishadi. Xuddi odamlarning umriga zolim bo'lib jahannamga tushib qolgandek. Ularda 4 burchak devor ichida turib, o'zlarining o'limini kutib yashashdan boshqa iloji yo'q. Ular bu makondan qachonlardir chiqib ketishlari mumkin. U ham bo'lsa quyidagi manzilga.